Hurmatli yangi qilib Matizimiz 2013-yilda ishlab chiqarilgan mashinamiz egalari tomonidan kelib turibdi, olib sotadigan emas. Mashinamiz o'ta sifatli holatda, kraskalari, zanglar ishlanib o'tilgan, eshikni shundan pastlar ishlanib o'tilgan yurtdoshlar. Bemalol tekshirib ko'rib olaverasizlar, mashina javob beriladi. Balonlar ham o'rtacha holatda. Salonlarni ham ko'rishingiz mumkin. Lyuks konditsioner bo'ladi mashinamiz. Аккуратный holatda. Poliklar to'shalgan, 190 ming yurgan mashinamiz. Metan gazlar ham установка bo'lgan mashinada. Так, kuzov qismini ko'rib chiqamiz. Hech qanday zanglari yo'q. Mashinamizning motor ходовой lari ham zo'r holatda. Umuman vaqt to'lamaydi motor. Hamma narsasi javob beradi mashina. Mashinamiz narxina keladigan bo'lsak, 38 million so'm yurtdoshlar. 2013-yil Matizimiz 38 million so'm naqd pul ustida yana kesib beraveramiz. Mashina yangi avtosalonda sotuvda, bemalol kelib ko'rib, xarid qilaverasizlar yurtdoshlar.